Human Rights Watch tashkiloti O'zbekiston qamoqxonalaridagi sharoitlar a'lo darajada ekani haqida Navoiy qamoqxonasidan audio yozuv chiqargan mahkum Xayrulla Hamidov aytganlari tekshirilishi lozim deb hisoblaydi. 28 mart kuni ozodlik elektron pochtasiga yetib kelgan o'zbekistonlik diniy voiz sport sharhlovchisi Xayrulla Hamidovga nisbat berilgan shaxs tomonidan o'qilgan audio raddiyada uning Navoiy viloyatidagi 47-chi jazoni o'tash muassasasida qiynoq va ta'ziqlardan ozod holda yashayotgani iddao qilinadi. Human Rights Watch tashkilotining Markaziy Osiyo bo'yicha vakili Stiv Svirtlovga ko'ra, Xayrulla Hamidovga tegishli ekani aytilayotgan audio yozuvdagi ma'lumotlar ko'plab savollarni keltirib chiqaradi. Это обращение только подчёркивает важность создавать пространство, создавать возможность для международных организаций и для местных организаций. Bu murojaat O'zbekiston qamoqxonalaridagi sharoit bo'yicha xalqaro va mahalliy huquq himoyachilari tomonidan monitoring o'tkazish shartligi e'tibor qaratadi. Mahkumlar oldiga erkin kirib, qamoqxonalardagi vaziyatni ko'rishga ruxsat berilishi kerak. Aks holda Xayrulla aytganlari haqiqat bo'lsa ham, hech kim hech qachon buni bilmasligi mumkin, deydi Stiv Svirdlov. Даже если это правда, никто никогда не будет знать. Human Rights Watch vakili mahkum Xayrulla Hamidovga tegishli ekani aytilayotgan audio yozuvning samimiyligiga shubha bildirib, biroq O'zbekiston kabi yopiq jamiyatda buni tekshirish imkonsiz ekanligini ta'kidlaydi. Сомнительно, что это делалось чисто из инициативы независимого Bu juda shubhali O'zbekiston qamoqxonasidan turib dunyoga murojaat qilish. O'zbekiston mustaqillikka erishgan 19 yildan ko'proq vaqt davomida har yili minglab dindorni hibsga oldi, mahkamaga tortdi. Agar bu mahkumlarning barchasida dunyoga murojaat qilish va haqiqiy sharoit haqida gapirish imkoni bor ekan, nima uchun ular jim? Bu audio qayerda tayyorlangan? Qaysi telekanal yoki radio kanalda montaj qilingan? Mahkum qamoqxonada bo'la turib, bu kabi imkoniyatlarga ega bo'lishi kamdan-kam kuzatiladigan holat. Yana bu audio murojaat qamoqxonadan tashqariga ham chiqdi. Biz bu kabi holatga avval duch kelmaganmiz. Bu murojaat mahkumning shaxsiy tashabbusi bilan tayyorlangani ham shubha ostida. Albatta, bu faqat maxsus ruxsat bilangina amalga oshiriladi. Kamida jazoni ijro etish bosh boshqarmasi va hukumatning boshqa mutasaddi tashkilotlarining ruxsati bo'lishi шарт, деді Стив Свердлов. Только при разрешении, как минимум, Гуина и других институтов власти. Сұхбатта ұш Өзбекистандаги дини еркенлік ва қамақаналардаги вазиятке тоқталар екен, өткен хафтада Ақшының дини еркенлік бойынша халқара комиссиясы илон қылген хисоботны мысал тарзыда келтірады. Ұшбу хисоботта Свердловке көрі, жари елдің өзіда Өзбекистанда дини мотивлер білен 100-дан зиёт диндор қамалганы қайт қылынген. Human Rights Watch тәшкілаты, башқа бір қатар халқара тәшкілатлар қатары Хайрулла Хамидов 6 yilga qamalishini keskin qoralagan va uning ozodlikka chiqarilishini so'rab kelmoqda.